Bir boshdan ketamiz mana. Bog'ni sxemasini ko'ringlar. 5 ga 1.25. 5 masofasi lekin kattalik qildi. Karmen noki bo'ladi. O'zbekiston sharoitiga eng mos kelgan noklardan. Ko'rib turibsizlar holatini. Mevasini qaranglar. Pishishiga yana buni bir 10 kuni bor. Pishganda ham videosini terilayotganini qo'yamiz. Mana bir boshdan olib ketay sizlar uchun. Demoqchimanki, kasallikka juda ham kam chalinadi bu nok. Mazasi juda shirin. Narxi 35 ming so'm, 37 ming so'm o'rtasida bo'lyapti Farg'ona viloyati Quva tumani Shredirda оптом ida. Endi boshqa joylarda qancha bilmadim. Mana nokda umumiy holati. Bittadan layk bossalari ham arzisa kerak. Bu ko'chatlarni biz ko'paytirib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. 90 778 98 58 raqamga bog'lansanglar bo'ladi. Mana bu tomonida mevalar. Har birida meva bor. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bittadan laykni bosinglar. Shoh nima nokdan va boshqa mevali ko'chatlardan bog' qilaman degan do'stlarga bu videoni tezda ulashib qo'yamiz.